Kutilmaganda Erik yugura boshlaydi, lekin o qo'ning oyog'iga tegadi va u yiqiladi. Erik turib harakatni davom ettirmoqchi bo'lganida, keyingi o'q uning ikkinchi oyog'iga tegadi. So'ng u kamarini olib oyog'ini bog'laydi. Bu orada Karl Todning qo'lini oqayotgan qonni to'xtatish ishorasini ko'radi. So'ngra mashinadan suv olib ichishadi va suv solingan idishni Erikka otishadi. Suvni ichayotgan Erikning qo'lini o'q teshib o'tadi. Shu orada Jeff bilan Saraning jasadini qarg'illar cho'qib boshlaydi. Bundan ko'ngli tilga bora bo'lgan to't o'rnidan turadi va Saraning jasadi tomon boradi. Uni o'pib sipalab o'q tekkan tomonida ko'ylak matosi bilan yopib qo'yadi. Shu payt to't ko'zi uzoqdan kelayotgan mashinaga tushadi va yordamga chaqirmoqchi bo'lganda ovchi o'q uza boshlaydi. To't Saraning oldiga yaqinlashgan ovchi uni o'ldiradi. Boshqa tomondan mashinani boshqarib kelayotgan ayol erini uyg'otadi va yo'ldagi to'xtab turgan mashinani ko'rsatib, ular avariyaga uchragan bo'lsa kerak deyish bilan ayolning qo'liga o'q kelib tegadi. Ayol mashinani boshqara olmay qoladi, mashina ag'darilib ketadi.